Assalomu alaykum, bu mening onam ko'rsatuvi ijodkorlari va shoira opa. Ko'rsatuvga xat yozishimdan maqsad onajonimni xursand qilish va ulg'irib qolish. Hayotda bizdan xursand bo'lib yurishlarini, yuzlariga kulgi tabassum sovg'a bo'lishini istagan holatda xat yozdim. Toshkent shahridan Rajab va Dilfuza. Assalomu alaykum Dilfuzaxon. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Siz onajoningizga ta'rif bering. Nima sabab bo'ldi ko'rsatuvga murojaat qilishingizga? Onam ko'rsatuvga chiqishlariga sabab birinchi sabrliligi. Keyin boshdan o'tkazgan qiyinchiliklariga. Mani yig'laganimni ko'rsatmaydi do'st, hali ikki og'iz gapirmasdan ko'zlari zilliqliq. Nimaligi sabr qilyapti, shundan gapiring. Men bir har bitta oilada bo'ladi qiyinchilik. Keyin o'shalarni yengib o'tganlari hayot mash davomida hamma qiyinchilikni yengib o'tib o'sha Xudoga men qatnash kur hozir cho'qqiga erishyaptilar, cho'qqiga chiqyaptilar desam ham bo'ladi. O'shalarni anaqa qilib onamni ko'rsatuvga chiqarmoqchiman-da. O'zi orzulari bu ko'rsatuvga chiqish emas edi, lekin men onam chiqasmi deganimda, o'sha uyda o'tirib ko'rib o'tirganimizda ko'rsatuvni chiqasmi deganimda, qo'ysang-chi, men bunaqa ko'rsatuvga chiqarishmasa ham kerak dedilar. Nega chiqarishmaydi? Hamma onalarga o'xshagan onasiz-ku dedim. Keyin bot orqali yozganimda, opa-singillarimga aytganimda xursand bo'lib ketishdi. Maqsadim onamni xursand qilish, chunki juda ham kam xursand bo'lardilar. Mana endi hozir xursandchilik paytlari boshlandi, juda ham oldin kam xursand bo'lardilar. Nima sabab? Balkim birinchisiga 3ta qiz farzand ko'rganlarim balkim sababdir. Chunki ko'pchilik o'g'il farzand, men o'zim ham otam ham 6ta qizdan keyin tug'ilgan yagona farzandlar, o'g'il. Ko'pchilik mana anaqalar ichishargan de, sanam 6tadan keyin o'g'il tug'sang kerak deb onam yuraklariga og'ir gaplarni ko'p gapirishargan de. Bizdan keyin o'sha oxirgi ukamni shunaqa anaqa qilib kutgan ekanlar de, hattoki bolnitsada men kichkina tog'amni o'g'illari yotganda, reanimatsiyada yotganda qonnalarida 9 oylik bola ukam, lekin u paytda uzilib bo'lmagan 93-yillarda qon orqali tekshirtirganlarida 95% o'g'li, 5% qiz deb aytgan ekanlar. Babir yana qiz tug'ar ekanman deb o'zlariga o'zlari aytgan ekanlar. O'sha farzandni quchoqlab Xudoga nola qilgan ekanlar. O'g'il farzand bergan Xudoyim deb o'shanda niyat qilgan ekanlar. Keyin 94-yil mana ukamni anaqa dunyoga keltirganlar. Dunyoga keltirdilar, orzularga erishdilar. Shuna qiynalib Xudodan bir so'rab olgan farzandlar o'zlari xohlagandek farzandmi? Hozirgi kunda ham. Oldingi payt qanaqa bo'ldi? Endi sho'x bo'lgan, baribir ham endi qiyinchilik baribir bo'lgan, chunki qiynalib o'sgan farzandlar, o'zlari 3ta o'g'il ichida yagona qiz bo'lganliklari uchun har doim menga mehr kerak, menga mehr yetishmayapti deb urardilar. Bitta qizlarga shunaqa mehr yetishmaydi, opa-singil bo'lmaydi yonida. Opa-singil o'rni boshqa. Keyin biz katta bo'lganimizdan keyin aytardilar har doim, Xudoga men qatnash shukr. Sallani shunaqa 3ta qilib tug'ganimga shukr. Mana salla hozir qiynalmaysizlar, bir-biringa yordam berasizlar, boshqa qilasizlar. Men dardimni ota-onamdan boshqa hech kimga ayta olmasdim dedi. Hatto aytilmagan dardlar ham ichlarida qop ketgandi, o'sha onalarga ayta olmasa keladi shu narsalar. O'shunaqa paytda mehr kerak dedilar onamlar. Otamlar mana bayramlarda, tug'ilgan kunlarda, hayitlarda o'sha 6tadan ham yo'qlab borganda anaqa ko'zlariga yosh keladi-da onamni. Meni ham kimdir o'sha ishdan anaqa kirib kelarmikin deyiladi. Mana 3ta qizlar-ku. Yo'q, ukalari. Uka, aka. O'zlarining jigarlari. Shunaqa biz odamni kuzatib olardik. Anaqa sovg'a salomlar qilib, lekin onamga kelmasdi. Nega shunaqa oqibatsizmi tog'ali? Oqibatsiz emas, endi ularni ham ishi bor edi-da o'sha paytda. Endi o'zini naqasi bo'lganmi, lekin mehribonlikka mehribon ular.
kelib anaqa qilishadi, yig'iladi, lekin ba'zi shunaqa bayramlarda, tug'ilgan kunlarda bilinib qoladi 10 yilligi. 6 ta opalarni baravar dam oldirishga jo'natardilar. Har yili shu uyimizda katta parni bo'lardi. Shu parnida narsa ekib, uni mehnati juda og'ir. Juda og'ir. Onamni bir o'zlari, otam ishlardilar. Bir o'zlari shu parnikka qarab i bizani boqardilar. O'zlari ham ishlardilar, ham boqardilar-da bizani. Ana birinchi sonli shahar klinik shifoxonasida xirurgiya bo'limida ishlardilar-da. Bugungi kundachi nima qiladi? Bugungi kunda hozir nafaqadilar. Smenaga chiqishardi, tungi navbatchiligi. Ushaldim, sizga bildirmaganlar-da. Nimani bildirmaganlar? Oyog'ingizdagini almashtirib olmaysizmi deganimdi. Ha, oyoq kiyimlari hatto bo'lmagan. Yo'q, bo'lgan. Endi o'sha eti qish payti bo'lgan. Etigi. Shuncha ishlab etik ham o'zlariga ravo ko'rmaganlar. Ajratmaganlar-da. Shuncha farzandni bizani etganimizni olib berardilar. Nima desa qilib berardilar, lekin o'zlariga hech narsa ravo ko'rmasdilar-da. Shunaqa bir kun chiqib ketayotganlarda ko'rib qolib, nimaga almashtirmadingiz oyog'ingizni desam, bir qadam ko'p, bir pasta yetib olaman shu darajada. Yo'q demaganlar-da onam. Menda pul yo'q, saliga kiydirib o'zimga topolmadim demaganlar-da. Bildirmaganlar. Qanaqa payt onajoningiz qadrlariga ko'proq yetdingiz? Necha yoshda, qanaqa vaziyatda, nima sabablarda? Farzandli bo'lganimda juda og'ir bo'lar ekan. Farzandli bo'lganimda, ikkinchi farzandim dunyoga keltirayotganimda juda ham yetdim, chunki juda og'ir bo'lgan. Shu ikkinchi farzandimni voyaga o'sha dunyoga keltirish paytida juda ham og'ir bo'lgan. Unda Feruzaxon, siz ham sabrli onajoningizni hammaga ko'rsatish vaqti keldi. Xursand qilib qo'ylarni olib kelamiz. Aziz tomoshabinlar, onajonning xabarlari yo'q. Qo'shni keldi deb qizlari chaqirib beryaptilar. Assalomu alaykum, Zo'r TV kanali. Bu meni onam ko'rsatdimi? Voy! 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 Tumodi! Yaxshi. Rahmat. Nima endi chiroyli bo'lgas? Endi qani? Voy, mana teatrga ketamiz deb o'ylab. Yaxshi teatr kino konsertlar borish qilib. Voy, yaxshi bo'ldi. Voy. Mana shu kutmaganda kelamiz-da, bayramlaringiz bilan. Tuzumisiz? Charchamasdan. Men yig'lab kutib olishadi onalar meni. Xursand qilgandek kelaman. Shoka tushib qoldim men o'sha. Qaysi farzandingiz qani? Bilmadim. Qay toping onangiz. Shukr, assalomu alaykum. Yaxshisiz-ku? Dilfuza qizim bo'lsa kerak mana. Qaysi biri? Ikkinchi qizim. Nimaga Dilfuza? Bilmayman, shu shunaqalarni yaxshi ko'raman. Shunaqalari, shunaqalari. Shunaqa-anaqa. Nima deydi qayachalar? Yaxshimisiz? Sizsiz. Xursand bo'ldingizmi? Eng asosiysi. Rahmat. O'z ko'rsatuvimni ko'rasizmi? Ko'raman, doim ko'rib boraman. Xursand bo'lib ko'rib boraman. So'yinaman, qanaqa onalar, qanaqa bolalar borligini. Sizning bolalaringiz qanaqa? Mani bolalarimga gap yo'q. Gapiyo, mani bolalarim. O'g'illaringizgami yo qizlaringizgami? Qizlarimga bitta o'g'lim. Ha, o'g'il bitta. Bitta qiz kelinim. Ha. Xursand bo'lganmisiz bo'y? Xursand bo'ldim, juda ham xursand bo'ldim. Rahmat, kattakon, rahmat sizlarga. Xursand qilgan bo'lsangiz bo'ldi. Bizning maqsadimiz shu faqat. Rahmat. Ko'zimga ishonmayman, lekin hali ham. Ko'zimga ishonmayman hali ham. Siz farzand tarbiyalashda, katta qilishda eng qiynalgan kunlaringiz? Qiynalgan kunlarim esimdan chiqib ketdi. Hammasi. Siz bering, mana odamlar ko'rsin, mana esdan chiqib ketar ekan shu kunlar. Mana sizlar o'zingizga kelishinglarni o'zim menga katta baxt bo'lib, eshitib esimdan maqomat chiqib ketdi. Yaxshilik, hammasi yaxshiligi bo'lib ketdi. Hayotda hamma narsa bo'lib o'tadi.
onalarcha hayotda nimaga tayyor bo'lib turish kerak? Qanaqa kunlarga? Chunki farzandlar har doim ham siz xohlaganchalik, siz aytganchalik, siz orzu qilganchalik bo'lmaydi. Albatta, albatta. Bular hammasi Allohdan. Hech kim peshanasidan o'qolmaydi, bilolmaydi ham. Hayotda hamma narsaga tayyor turish kerak. Yotganda ham bismillah deb, turganda ham bismillah deb turib, shukronalik keltirib turish kerak. Hamma narsaga tayyor turish kerak deb o'ylayman menimcha. Ayniqsa men qariganda o'sha pensiyaga chiqqandan keyin faqat shukronalik keltirib yurishingiz kerak ekan. Xonligi ham bor, bolalarim, beligi ham bor, o'g'lim ham shu. Yuziga qarab ish qilaman, ko'ziga qarab ish qilaman. Sizni ko'zingizga qaraydigan payt kelmadimi mabodo? Qarab turishsa kerak, unisini men sezmayman. Keladi, onangina ham, onajonim yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi deydi, qizini qo'liga oladi, quchoqlaydi. Anisi katta qaynagachim Alloh rahmat qilsin, ikkinchi qaynagachim birga kelishardik, keluvligidek. Gapligiga to'ymasdiz. Shunaqa ikkinchi qaynagachim kuldirib, bizani qanaqadir g'uborlarimizdan chiqazib yubordilar-da. Shunaqa anaqa edilar-da. O'zlar kulmasdilar, lekin biyodilar kuldirib qo'yardilar-da. Mazza qilardim shular kelsa. Yosh bolalik bo'lganman, ular endi ko'proq men tog'laga chiqishardi, boshqalarga ketishardi. Xo'jayinim olib borardilar, aylantirib kelardilar. Men bolalar bilan borolmaysiz, borganingiz bilan aylana olmaysiz. Qovasim kelardi lekin. Meni ham jigarlarim shunaqa bo'lib yuramikan. Meni ham bitta akam, ikkita ukam bordi. Ular qanaqa? Ana qilardim-da, ko'ligim kelardi. Allohga shukr, mana hozir akamlar bultur meni sanatoriyaga, Xumson sanatoriyasiga olib borib, 10 kun dam oltirib, sinim yur, dam olib kelamiz. Birga ketib olib borib aylantirib keldilar. O'zingizda bitta yodgorsiz ekansiz. Mamma. Obordilar, kechida ham mana tog'laga olib borib, 2 kun sholada aylantirib keldilar, kenayimlar bilan, yangamlar bilan. Shunaqalarni eshitdim, aytdim. Rost mana anaqa havas qilgan ekanman, Allohga shukr. Kech bo'lsa ham qaytibdi. Niyat qilardim, meni ham jigarlarim shunaqa bo'lsa. Meni ham jigarlarim yo'qlab ketsa shu o'yga. Sinim yo'q, yo'qluvchi. Baribir siningiz, opangiz bo'lsa kutarkansiz shuni. Lekin kichkina kelinim mayli baraka topsin. Har bayramda yo'qlaydi. Tug'ilgan kunim bormi, bayram bormi, kecha mana mazasi bo'lmabdi. Jiyanim bilan ham kelinini jo'natibdi. Ammajon, tabriklaymiz, oyjon, adajon kelisha olmadi. Shunaqa xursand bo'lib ketdim, yig'lamardim. Meni yo'qlovchi men bor ekansan, men bizni yo'qlab olibsiz edi. Bu farzandlarniki boshqa bo'lar ekan. Jigarlarniki boshqa bo'lar ekan. Biz ham xolam yo'qlab borsak, xursand bo'lib ketarlar-da. O'vanda o'tqazib olib, hammaga nasihat qildilar. Men endi eng kattasiman. Buvim borlar endi, baba. Buvim ko'pincha o'sha xolam uylarida bo'ladilar-da. Meni har bayramda birinchi o'zlar o'rgatib qo'yadilar ekan. Yo'lga solarlar hammamizni. To'g'ri, kattalar bor yaxshi ekan. Kattalar yo'lga solar. Kichik ekan yoshligi. Masalan, kutish kerak emas ekan-da, farzandlaringizdan ham, jigarlaringizdan ham bir ro'y etib qo'yish kerak ekan-da. Agar o'shandan keyin ham qilmasa, keyin xafa bo'lish yarashar ekan. Men doim aytaman, mayli, ammangilar bor, bir bo'lsa ham ko'ringlar bolam. Bitta o'g'il bo'lgani uchun men uni ko'proq ishlatmasdim. Ha, o'zingiz ayab qo'yasiz. Ham nozik bo'lgan o'g'lim. Kichkina bo'lgan. Deb qo'ylari shuni ishlatmay qo'ya qollari, undan ko'ra salaq qo'ya qollari. Onam undan ko'ra o'zim qilaman deydi. Men ham shunga qadardim. Undan ko'ra o'zim qilib qo'ya qoldi, charchab kelyapti. O'qishga boryapti, paxtaga bordi mana o'qishlardan. Charchabdi. Adasi yuring, bir hafta bo'lim, adasi yuring. Borib bitta ko'rib kelaylik ko'zimiz bilan. Sog'inib ketdim dir. O'sha yerga bitta joy qilib bersa, o'sha yerda bo'lib, o'shanga ovqat qilib o'tirsam, bu borib paxtasini terib kelsa dirdim de. Iloji bo'lsa paxtani ham o'z terib bersa. Iloji bo'lsa paxta terib bersam ham o'zim ham paxtalarga borganman, bilardim terishlarni. Baribir o'g'il boshqacharoq, qizli boshqacharoq. O'shanchi qizlichi kuchliroq. Ruscha aytganda живучий deydi-ku. Endi qidirib-qidirib topgan o'g'lim deb shuncha ayiman. Hatto boya aytdingiz, oxirgi qizingiz xafa ham bo'lib yig'lagan ekansiz. Yig'laganman. Xafa bo'lib. Uchta qiz tug'dim deb prosa yig'laganman. Ham qiynalib tug'ganman. Deshani onamla kelib, Alloh rahmat qilsin, onamla shunday deganlar-da. Bolam, birinchi qizing opa, ikkinchi qizing seni. Mana uchinchi qizing endi qiz bo'ldi senga. Sen bunaqa yig'lamagin. Ko'zingni yoshingni ko'rmaydi deb ikki yuzimdan o'pib, ovqatlantirib, o'sha yerda keyin chiqib ketgan edilar-da. Keyin o'zimga shukronalik keltirgan, mana men yig'lamayman, to'g'ri deb. Onamning gapi to'g'ri deb, o'sha yerda onamning gaplarini, mag'zini chaqqanman, raddomda o'tirib.
akam kelganlar. Noila yig'lasa menga bera qolmasin. Kichkina qaynagachim menda qiz yo'q noila menga bering deb qaynagachim yana bittalik kelib menga bera qoling. Menda ikkita qiz bo'ladi. Men ham endi tug'maymanku deb yo'q, voy nimaga bermayman deb. Xo'jayinim nimaga unaqa qilyapsan? Men xafa bo'ldimmi? Uchta qiz bo'ldi deb mendan birog'i so'radingmi? Men buni 10ta 100ta o'g'ilga ham alishmayman. Sen bunaqa qilmagin deganlar. Dalda berib chiqib ketganlar. Endi bilmayman, ham qiynalib to'lganimgami. Ham endi xo'jayinimga bitta o'g'il tug'ib bera olmadim. Yana 6 qaynanam 6ta qiz tug'ganlar. Men ham yana 6ta qiz tug'aman deb o'ylaganmanmi yoshlik qilib. Uni Allohga ayon, mana shunaqa deb o'ylaganman, lekin to'g'risi ham. Uchinchi qizim izli, qutli, rixsli, nasibali qiz. Ko'rsatuvimizda tavba tazarru sahifasi bor. O'sha sahifani boshqacha hayajon bilan ko'raman, chunki o'zim ham o'g'lim bor deb. Shu balog'at yoshida o'g'lingizni qanaqa qilib yo'lga solgansiz? Balog'at yoshida men o'g'limni qattiq ham gapirmasdim, erkalamasdim. Ko'proq adin undoq deyaptilar, adin mundoq deyaptilar. Adinni gaplariga quloq sol, men ham qo'rqaman adindan dedim. Adasi urushmasdilar, baqirmasdilar. Adasini bitta qarashlar bilmayman, uchala qizimga ham o'g'limga ham bir xil edi. Haligacha ham shu. Adeni ko'ziga qaranglar, menga qaramanglar. Adeni nima desalar shu deb turaman haligacha. Bugungi kunda o'sha ayollarni ham jazoni ijro etish muassasasiga boryapmiz, tarbiya koloniyalariga boryapmiz. Ayollar ham intervyu berishyapti. Adashgan ayollar ham ko'p. Bugungi ko'rsatuvimizda ham o'sha ayollardan birini taqdirini ko'rsatamiz. Unda hozir shu sahifani birgalikda tomosha qila olamiz. O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-chi qismi va bandi bilan 5 yil 4 oy ozodlikdan mahrum etilgan. Hozir necha yilni o'tadingiz? 157 oy. Nima jinoyat sodir qilgansiz o'z? Nima bo'lgan? Shu o'qimaganligim sababli 2-3 marta jinoyat qildim. Bir uyga kirib o'g'irlik qildi, tillalarini o'g'irlab chiqdi. Hozir mana shu muassasada jazoimni o'tayotgan paytimda o'qiyapman. Xudoga shukr, hozir endi bilyapman qonun qoida qanaqa, ko'chada yashash qanaqa. Ko'chada yashash qanaqaligini bu yerda o'rgatishyapti. Muassasa xodimlari tomonidan. Men ko'chada o'qimaganman, mana shu yerga kelib maktabda o'qiyapman. Hozir necha yoshingizda maktab o'qiyapsiz maktabda? 91 yilman 28. 28 yoshda endi maktabni bu yerda o'qiyapsiz. Imkoniyat bo'lmaganmi, nima o'qimagansiz ozodlikda? Bilmayman, endi bizda ko'p millatim tojida mana, shu uchunmi bilmayman. Ko'p qizligimiz uchun biz o'qishga ham imkoniyatimiz bo'lmagan, sharoitimiz ham bo'lmagan. Muassasa qoshidagi 35-chi o'rta ta'lim maktabida 8 sinfda o'qiyapman. Qanaqa baholar o'qiyapsiz? Yaxshi, 5 baho. Hozir o'qishda o'rgandim, xudoga shukr yozishdi. Hozir ko'chada qizim 3 sinfda o'qiyapti lekin. Azgina hozir yetib olar ekan-da qizingiz sizga. Farzandingiz bo'lgan-a sizni? Mamasi turmushga chiqmagan qizsiz deb o'ylayman. 3ta xudoga shukr. 3ta farzandingiz bormi? Farzandlaringiz kim bilan? Ota-onam bilan. Turmush o'rtog'ingizchi? Qattilar ular. Bilmayman, boshqa uylandi deyishdi. Endi xabarim yo'q hozircha. Siz qamalganingizdan keyin farzandlaringiz eng kattasi necha yosh? 10 yashar bo'ldi. Ikkinchisi? 6 yosh. 1 yashar 7 oylik bo'ldi. Siz farzandlaringiz olib kelib turishadimi? Ha, olib kelishadi. Farzandlaringizni adizga qarashvoribdilar. Unda hozir faqat ularni oyliklariga, boshqa yana farzandlar bormi? Yo'q, endi hozir bitta singlim ham turmushdan ajrashib kelib qopti. Ular ham hozir uni ham bitta farzandi bor. 10 yil sizlarni katta qilib, hozir endi shuncha tashvishingiz bilan farzandingizga ham onalik qilyaptilar. Kechirim so'rashingiz kerak ekan unda. Sabr tilashingiz kerak o'zingizga ham, oyijoningizga ham. Mayli Shohistaxon, mana kameralarga qarab bemalol onajoningizdan kechirim so'ramoqchi bo'lsangiz. Kechirim so'rayman. Qilgan ishimdan chin ko'ngildan pushaymonman. Shu yoshlariga qaramay yana bizga, menga kelib qarab, bolalarimga ham, hammamizga mehr berayotganlar uchun rahmat aytaman. Umrlari uzoq bo'lsin. Chiqib olsam, Xudo xolasam xizmatlarini qilaman. Biz ham qarib qoldik deb aytadilar. Shular oldida chin ko'ngildan pushaymonman.
shuncha ayb qilganimizga qaramasdan biz bolasi ekanmiz tashab qo'ymayaptilar. Rahmat aytaman, kelyaptilar. Salomat bo'lsin. Farzandlaringizchi? Ular munosabati qanaqa bo'ldi? Shular tarbiyasini olyapti yaxshi hammalar, lekin men onam deb o'ylamaydilar. Opam deyishadi, tanishmaydi uncha ko'p. Chunki men ikkinchi marotaba kelyapman bu yerda. Jinoyatim uchun. Oldingi safar necha yil o'tirgansiz? 2 yil 2 oy. A bu kelganingizda? 1 yil 7 oy. Hozir 5 yil 4 oy u qattiq berganlar oxirigacha sirokimiz o'tirishdi. Farzandlaringiz tez-tez dilingiz xorib turadimi sizga? Qilishadi. Ayniqsa kichkina qizim, katta qizim. Dilbo'zamam, ona kechiring. Men sizni dilingiz og'ritganman. Men unaqa deysam, bunaqa demalaring meni ham dilim og'rib qoladi deyman. Nega? Yo'q, so'ramasin. U xafa qilib yuraversin, bexajolat. Yo'q, yoshlikda bo'lib o'tgani. Bu hozir qilishmaydi hech qaysi. Yoshlikda, yoshlikda qilganman deb. Mana qilishadi. Yo'q. Unaqa demanglar, hammanglar orqamda qolinglar deyman. Iloyim. Orqamda qolinglar hammanglar. Rohatinglar, rohatda adam bilan birga ko'rib yuringlik deyman. Hammasi o'zidan ko'paysin. Shular rohatini bosh egan bilan ko'rib yuringlik. Siz ham umringiz uzoq bo'lib yursin. Rahmat aytganingiz kelsin. Hech farzandlaringizga gapirmagan gaplaringiz bo'lganmi? Yo'q, hamma gapni bexijolat gapirasizmi? Yo'q. Gapira olmayman bir xil gaplarni. Ona joningizga tez-tez dilingiz xorib turasizmi? Dilingiz xori yo'q. Kamdan kam. Xafa qilishi bexijolat xafa qilar ekansiz. Yo'q, endi onamga lekin shu yoshga kirib, onamni quchoqlab men sizni yaxshi ko'raman demagan ekanman, o'ylasa. Bu ko'rsatuvga chiqayotganimda shu narsaga ana qildim. Shu narsani qilmagan ekanman onajonim uchun. Bilmadim, lekin singlim kattopamgilar qilishgan, men ham balkim to'lgan kunlarida anaqalarda tabriklaganman-u, lekin men sizni yaxshi ko'raman, chin dildan yaxshi ko'raman demagan ekanman. Mana ayting. Kameralarga qarab, onajoningiz ko'ziga qaragandi. Shuncha payt o'tkazib yuboribsiz. Onajonim, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Siz dunyodagi eng yaxshi onasiz. Shu paytgacha aytmagan gaplarim undan keyin xudo xolisi hammasi aytiladi onajonimga. Siz xursand bo'lib yursangiz, odam bilan baxtli bo'lib yursangiz, bizga o'sha katta sovg'a. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Oyjoningizni nimadan ehtiyot qilasiz? Qanaqa vaziyatlardan ehtiyot qilasiz? Bizani orqamizdan yomon gap eshitmasinglarda ehtiyot qilamiz. O'zingizlar qanaqa opa singilsizlar? Jigarjonmi? Voy. Bir xillatda tinimsiz uyda yig'ilishdi ham, men hozir jiyanlarim ham ko'p o'zimda ham. To'palon bo'lib ketadi, keyin aytamiz, bo'ldi endi bitta-bitta kelamiz. Chunki opamlar bilan odamlarni juda charchatib qo'ydik, ham odamlarni ehtiyot qilamiz edi, odamlarni davlinalar oshib ketyapti deymiz edi. Qatta sabr qila olmaysiz. Men kelsam telefon qo'raman. Dilfuza ishdan chiqib kir, men keldim. Men uni chaqiramiz. Lekin urushib ham talashardik. Bolaligimizda urushgan kunlarimiz ham bo'lgan. Birga kirib yubardik qo'lda, birinchisini uyuvardik, ikkinchisini nima yubardik, urushib ketsa kirtovaralar ham uchib ketardi. Nargiza xonim, bizani ko'rsatuvimizni bilasiz, onajonlarga surpriz tayyorlanadi. Onangizlarga kadr ortida u surprizni taqdim qilishga qaror qildik. Chunki singlingiz shuni juda ham xohladi, efirga olib chiqmang, qanaqadir maqtanib qolish bo'lmasin deb. Xullas, sovg'ani ko'rsatuv kadr ortida taqdim qiladigan bo'ldik. Mayli, mayli. Xafa bo'lish yo'q. Yo'q, xafa bo'lmaymiz. Chunki hamma gapni ham efirda gapirib bo'lmaydi, hamma narsani ham efirda ko'rsatib bo'lmaydi. Onajoningizga agar dilingiz xor qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol kameralarga qarab, mana shu bu kameraga qarab gapirishingiz mumkin. Onajonim, men sizni dunyodagi eng mehribon onalardan deb bilaman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, onajon. Odamlar bilan doimo baxtli, saodatli bo'lib yuring. Bizani rohatimizni ko'ring. Nevaralaringizni, evaralaringizni to'yini ko'ring, ilohim, rohatini ko'rib yuring. Komolaxon, unda siz ham shunaqa imkoniyat, onajoningizga ta'rif bering, dilingiz xorlaringiz bo'lsa ayting.
onu canım, bu dünyadaki en yaxşı körgən insanlarımda. Adam bilən bab barabar yaxşı körüm onu canım miyəm. Mən şunaqı dünyaya keltirib məni. Niyə bu qızla həməsi yığlaqı? Dünyaya keltirib məni şu dərəcədə yetkizib, oqutib, xunar örgətib, turmuşləgi berişdi. Mən kottakon rəhmət etimə onamləgəyəm, adam canımgəyəm. Menga yurishni, gapirishni o'rgatgan ona. Bu issiq, bu sovuq, bu yaxshi, bu yomon deb dunyoni tanitganim. Yig'lasam yoki kasal bo'lsam, joni jizillagan mehribonim. Yomg'irda, issiqda qolgan chog'im, soyabonim. Qattiq-qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halolim. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Onalar uyqusida ham farzandini qo'rqilab chiqar ekanlar. Bor gap shu hikoyamiz kim uchundir tanish, kimlargadir notanishdir. Ba'zi birlarga erish ham ko'rinayotgandir. Lekin yana bir gap. Ona bajon dil o'z jonidan bola yasashga ko'ndi va farzandiga yuragidan tilib yurak, jigaridan shilib jigar, suyaklarini sindirib ustixon yasadi. Xayr salomat bo'ling.